Feruz? Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Anchadan beri qishloqda ko'rinmay qolding. Shaharga ketgandim o'qish masalasi bilan. Ha, yaxshi. Shu siz o'qishga birga topshirsak-chi degandim. Mana hali ishlarim ko'p. Ertaga qishlog'imizda bahor sayli bo'ladi. Chiqasanmi? Mayli. Meza qilib o'ynaymiz. Mayli. Ko'rishamiz. Aniqmi? O'ylab ko'raman. Kutama. Boshqacha ya. Nimasini aytasiz? Ayniqsa milliy o'yinlarimiz juda ham yoqadi. Baxt bilasanmi o'zi nimada? Oddiylikda bo'lsa kerak. To'g'ri. Baxt bu oddiylikda.